زي مدلينا على سكة نور وسعادة، وصل لنا قصص الحيوان نتعلم منها زيادة، علشان ربنا بيحبنا نزل لنا أحلى رسالة فيها محبة وخير وسلام، رحمة من المولى تعالى. كل حيوان معجزة، حكايات كتير عبرة وعظة، تعالوا نفهم الحكاية وإيه غرضها وقصدها. مقربة لينا الأمثلة، سهلة وبسيطة المسألة، حلوة الحياة طول ما القلوب خايفة يا ناس على بعضها. Kur'an'da zikri kelgan canavarlar. 25. kısım. Ashabul Kahf'ning iti. 1. voqea. Nima bo'ldi? Ha, tushundim. O'g'rining kiyimidan bir parcha yulib qopsan-ku. Sen juda jasur, sodiq qo'riqchisan. Vazifangni halol bajarib bizni qo'riqlayapsan. Xuddi katta bobong Ashobul Kahfni qo'riqlaganiga o'xshab. Eshitganmisan? Unda aytib beraman. Qadim-qadim zamonda zolim odamlar yashagan bir shahar bo'lgan ekan. Qmir, qorningni to'ydirib ol, ketamiz. Oyi, sut ichkim kelyapti. Nega bolajonim? Senga nima bo'ldi? Xafaman. Nega meni odam emas, it qilib dunyoga keltirgansiz? Iye, bu nima deganing, o'g'lim? Robbimiz, Alloh taolo kimnidir it qilib yaratgan. Kimnidir İnsan qilib yaratganda bolajonim. Nega odamlar itlarni yomon ko'radi? Qandaydir la'natmi, haqoratmi, ish qilib shunga o'xshagan narsa deb o'ylaydi. Oy, kim aytdi bunaqa deb? Ana, kecha bitta bola qo'shnisini "Ey, itga o'xshagan" deb haqorat qildi. It degani uchun o'sha qo'shnisi xafa bo'lib yig'lab yubordi. E'tibor berma, o'g'lim. It vafodiydi ko odamlar. Sen katta bo'lib sadoqatli qo'riqchi bo'lasan. Shuning uchun qorningni to'ydir. Keyin o'sha qo'shnisini it degan bolaga itlar qanchalik foydali ekanini ko'rsatib qo'yasan. Men ko'p narsani bilaman, oyi. Odamlarga o'xshab, orqa oyog'imda yura olaman. Mana bunaqa qilib, old oyog'imda ham yura olaman. Keyin raqsga ham tusha olaman. Mana qarang. Chiroyli, a? Harakatlarim. Ammo, qitmir. Tezroq qochinglar. Nega qochaman? Ana bu tomonda it qurganini eshitdim. Odamlarga nimadir bo'ldi. Hamma adashgan itlarni otib tashlashyapti. Ana, bittasi. Ovozingni chiqarma bolam. Qochinglar, Vafiya, unga g'amxo'r bo'ling. Qochinglar, tezroq qochinglar. Nima bo'lyapti o'zi, vazir? Men ham sizlarga o'xshab hokimlarning adolatsizligidan, zulmidan qiynalyapman. Agar iymonimni oshkor qilsam, unday qilmang. Qasrga kirib, u yerdagi gaplardan xabardor bo'lib turadigan musulmon odam kerak axir. Ahvol juda yomon.
Kofirlar mo'min musulmon birodarlarimizni o'ldirib, qasr devorlariga osishyapti. Hatto bechora begunoh itlarni ham o'ldirishga buyruq berishibdi. Itlar kechasi xurib, ularni uyqusini buzayotganmish. Aslida itlar kechasi o'g'irlik qilishga ham xalaqit berishyapti. Xalq esa ochlikdan, zulmdan azob chekyapti. Endi alohida alohida ketaylik. Hech kim ko'rmasin. Qo'limdan kelganicha sizlarni qasrga kiritishga harakat qilaman. Siz o'tin yetkazuvchi bo'lib kirasiz. Siz esa go'sht yetkazuvchi bo'lib kirasiz. Ha? Ehtiyot bo'linglar. Bir-birimizni tanishimizni hech kim bilib qolmasin. Qitmir qaytdingmi kichkintoyim? Ha, men endi kichkintoy emasman. Vafiya xola, ahvollaringiz yaxshimi? Xudoga shukr, yaxshiman. Nega boya olib kelgan suyaklarimni yemadingiz? Birga yeymiz dedim-da, bolam. O'zing ham och qolgandirsan, a? Xudoga shukr, qornim rosa to'q, xola. O'zingiz yeyavering. Osh bo'lsin. Sizga yoqimli shaha. Xo'sh, shaharda nima gaplar ekan? Ko'pchilik shaharni tashlab chiqib, tog'dagi g'or tomonga qarab ketyapti ekan. Sen u tomonlarga bormagin, bolam. U yerlarda har xil yirtqich hayvonlar yuradi deyshadi. Odamdan da vahshiy, yirtqichroq hayvon yo'q ekan. Yedirgan, ichirgan, iymon ne'matin bergan Allohga hamdlar bo'lsin. Xudoyim, bu qanday ajoyib hid bo'ldi? Go'sht degan narsaning hidi shu bo'lsa kerak, a? Juda mazali o'xshaydi. Qorning ochdimi? Yaqinroq kel, qo'rqma. Yo'q, bu tuzoq bo'lsa kerak. Bir parcha go'shtni deb o'lib ketamanmi? Qo'rqayotgan bo'lsang, ma, o'sha turgan joyingda ye. O'lsa ham arzir ekan-ku. Muncha shirin bo'lmasa bu go'sht, a? Mazza. Nima deyayotganingni tushunmadim, lekin menga hamroq bo'lmoqchiga o'xshaysan. Ya? Bu nima? Nega yaxshi do'stim bu yomon joylarda yuribdi? Nega kelding? Podshoh hazratlariga kechki ovqat olib keldim. Odatdagidek semiz buzoq, keyin uchta qo'y. Bo'pti, kir. Ehtiyot bo'l. To'g'ri oshxonaga borgin. Tabib buyurgani uchun podshoh bog'da sayr qilib yuribdilar. Ketdik. Qitmir, tezroq bo'l. Bir pas shoshmay turing. Hozir kelaman. Bir chekkaga o'tib kelay. Obbo. Ayni qasrning darvozasida meni xijolat qilmagin. Hozir, hozir, iloji boricha chidab turaman. Chidayman. Sen shu yerda jim o'tir, Qitmir. Qo'ylarni oshxonaga olib borib, men tezda qaytaman. Tushundingmi? Bo'pti, bo'pti, o'tiraman, lekin endi chidab tura olmayman. Muncha azob bo'lmasa. Nima baloni hidi kelyapti? Nega vovullayapsan? Ha, gapir. Uyalmaysanmi? Qasrning ichida shunday qilishga. Axir bu eng katta olixon haykali-ku.
Kattasi mi, kichigi mi? Ish qilib chidab tura olmadim-da. Haykalni behurmat qilganingni bilishsa, qo'riqchilar seni o'ldiradi. Sen aqlli ekansan. Hech kimga aytib qo'ymaginda, xo'pmi? Ko'raman-da. O'sha haykal oddiy toshku, to'g'rimi? Odamlar ham jin deganda shu oddiy toshga ibodat qilsa. Biroq eshitsa, shu zahoti o'ldirishadi seni. Bu gaplarni qo'rqmay aytishingni qara. Qoyilman senga. Iltifoting uchun rahmat. Sen qayerdan kelding? Ha, bir xaroba joydan keldim-da. Bir cho'pon bir parcha go'sht bergan edi. Shuning uchun uni qo'riqlab yuribman. Voy voy! Buncha ozg'insan. Tering suyaklaringa yopishib qolibdi. Ko'rsam kulib yuboryapman. Nega kulasan? To'yib ovqat yemaganman. Odamlar ochko'z, yashash qiyin, go'sht yo'q. Shuning uchun ozib ketganman. Bir tasavvur qilgina, shu bugungacha go'sht yeb ko'rmaganman. Ey, qo'y go'shtni gapirma. Go'sht shunaqa jonimga tekkanki, ko'nglim aynaydi. Har kuni go'sht, go'sht. Qaniydi bir suyak bo'lsa. Yo tavba, jinni bo'lganmi deyman? Go'shtdan narsa itni ham joniga tegishi mumkinmi? Nimadir dedingmi? Ha, anavi rostdan ham har kuni go'sht yeysanmi? Gapir. Ha, rostdan. Ha. Jonimga tegdi deyapman-ku. Hozir ozgina go'shting yo'qmi? Bor, ana hali ham idishda turibdi. Hidlab ham ko'rganim yo'q. O'sha idishni bir ko'rsam bo'ladimi? Nima deysan? Mayli, yur, ko'rsataman. Ol go'sht yetkazuvchi, menga qara. Labbay, podshoh hazratlari. Nega katta olixona oldidan o'tganda sajda qilmading? Ko'zim yaxshi ko'rmaydi, taqsir, uzr ko'rmabman. Sen ana bu vazir bilan juda ko'p gaplashadigan bo'lib qoldingmi? U kim u, sen kim? Nimani gaplashyapsizlar? Xo'sh, men haligi u bo'ldi, esladim. Saroyga go'sht olib kelgan degan edi. Qaysi o'zi yaxshi ko'radigan go'shtlarni aytuvdilar. Sen nimalar deyapsan? Meni vazirim umuman go'sht yemaydi-ku. Bilmasam, balki oilasiga, xizmatkorlarigadir-da unda. Ish qilib aytgan go'shtlarni olib keldim-da. Shunaqa degin? Bo'pti. Ma, mana buni ol. Podshohdan sovg'a. Rahmat, hazrat oliylari. Rostdan aytyapsanmi? Oting nima edi? Nahish. Mening ismim Nahish. Senikichi? Meniki Qitmir. Rostdan ham go'sht yeyishga chaqirdingmi? Rostdan dedim-ku, shuni sen yeb qo'ygin. Yo tavba. Qanday qilib bir pasta yeb qo'yding? Xarobada yashasang, sen ham shunaqa tez-tez yeydigan bo'lasan. Ochofat ekansan, Qitmir. Lekin menga yoqib qolding. Rahmat, lekin qalbimda sevgiga joy yo'q. Och qoringa sevgi muhabbat ko'ngilga sig'maydi. Keyin oilada ovqatni ayol emas, erkak kishi topish kerak. Shunday emasmi? Men shunday deb o'ylayman. Nima? Fikrimga qo'shilmaysanmi? Qitmir, sen juda aqlli ekansan. Jasur, baquvvat, aqlli ekansan. Sen menga yana ham yoqib qolyapsan. Qitmir, Qitmir. Iya, meni xo'jayin chaqiryapti-ku. Qitmir, yana kelasanmi? Mana bu bo'yinbog'ni taqib ol. Menga qara, Qitmir. Ertalab tong saharda shahardan chiqib ketamiz. Podshoh mendan ham, vazirdan ham, boshqa musulmonlardan ham shubhalanib qoldi. Rosa vaqtida kelding-da. Tovoq to'la go'sht turibdi. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Safarga ketyapman. Kim bilan? Bu sir, ayta olmayman. 3 kishi. 4 kishi yoki 5 kishiga 6-chi hamroh bo'lib ketyapman. Men o'zingni aytyapman. Sen
Qachon qaytib kelasan? Bilmayman. Balki bir oydir, balki bir yildir, balki ko'proq. Seni umrimni oxirigacha kutaman. Saroyda nimalar bo'lyapti? Bu juda katta xiyonat-ku. Vazir olixalarimizga ibodat qilmay, anavi sotqinlarga qo'shilib ketibdi. Soqchilar! Labbay hazrat olilari. Yerni ostidan bo'lsa ham topinglar. Hammasini o'ldiraman. O'ligini qasrning devorlariga ilib qo'yaman. Bo'lmasa, boshqalar ham ularga ergashishi mumkin. Qaranglar, askarlar orqamizdan kelyapti. Endi nima qilamiz? Tog'ni tepasida g'or bor. Uni mendan boshqa hech kim bilmaydi. Ketdik o'sha g'orga, ketdik. Yo'l boshla, Qitmir. Ehtiyot bo'l, ovozingni chiqarma. Negadir rosa uyqum kelyapti. Meni ham rosa uyqu bosayapti. Bu ham bir Allohning rahmati. O'zi rosa charchadik-ku. Allohning aytgani bo'ladi. Hoy Qitmir. Sen qo'rqchisan. Hamma uxlasa ham sen uxlamagin. Meni kechir Robbim. Rosa uyqum kelyapti. Hech qachon bunaqangi uyqu bosmagan edi meni. Chidolmayman. Mehribon rahimli Allohning ismiyla. Ashobul Kahfni va bitik ahlini ham bizning ajoyib oyat belgilarimizdan deb o'yladingmi? O'sha yigitlar g'orga joylashgach, Robbimiz bizga o'z huzuringdan rahmat ato etgin, ishlarimizni o'zing to'g'irlagin deb duo qildilar. So'ng o'sha g'orda ularning qulog'iga bir necha yillar parda urdik. Qahf surasi 9-11 oyatlar. G'ordagilar va ularning iti chuqur uyquga cho'mdilar. It ostonada oyoqlarini cho'zib yotardi. Xuddi hozir sen yotganingga o'xshab. Shu tariqa 300 yil uxlashdi. Atrofda esa hayot davom etaverdi. Oylar, yillar, asrlar o'tdi. Zamon o'zgardi. Odamlarning qalbi ochilib, iymon bilan limmolim to'ldi. Alloh hamma narsaga qodir zot. Keyin nima bo'ldi deysanmi? Buni inshaalloh ertaga aytib beraman. 25-chi qism tugadi. Film islom.uz portali buyurtmasiga asosan dublyaj qilindi. Filmda Shayx Muhammad Sodiq, Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. Tarjima va ovozlashtirish ishlarini Qur'on.uz sayt xodimlari amalga oshirdi. Loyiha rahbari Hasanxon Yahyo Abdulmajid. Tarjimon Iskandar Ashurov. Ilmiy muharrir Akmalxon Mirhamidov. Badiiy muharrir Ozod Munavvar. Dublyajda aktyorlardan Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Bobur Do'smatov, Nuriddin Do'stbekov, Hulkar Bo'riyeva, Isabek Mastonov, Jasur Sharafiddinov, Jamoliddin Abdujabborov, Kumush O'ktamova, Vasila Nozimova, Sevara Fayozova hamda Behzod Muhammad Karimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyorlari Bobur Omonov, Rahmatulloh Jo'raboyev, Oltinbek Ubaytov. Rejissyor assistenti Bekjon Mahmudov. Video muhandis Muhammad Sodiq Akromov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq.